Shaxmatda raqibingizni aldash uchun juda ko'p uslublar bor. Kimdir taktik yo'llanma, kimdir strategik, kimdir pozitsion ravishda aldashga harakat qiladi. Lekin ichida esa uslublar har xil bo'ladi. Biz hozir sizlar bilan 50 ta strategik uslublarni o'rganayotgan ekanmiz. Aynan mana shu uslubga juda ham ko'plab professional shaxmatchilarni ushlashingiz mumkin bo'ladi. Sababi o'zimni shaxsiy tajribamda eng kamida 100 marotaba mana shu vaziyat meni o'yinlarimda uchragan. Va ayrimlarida men alamli mag'lubiyatga uchraganman. Va ushbu mavzumizning nomi do'stlar soxta almashinuv deyiladi. Hozir so'zimiz balkim abstrakt tuyular, balkim mavhum siz uchun tushunarsiz. Soxta almashinuv nima degan? Buni esa biz imkon darajasida shaxmat taxtasida ko'rsatib sizga tushuntirishga harakat qilamiz. Professional shaxmatchi nimalarni bilish kerak? Taktika, pozitsion va strategik fikrlashi shart. Ushbu video darslar davomida siz o'z o'yin darajangizni oshirib borishingiz mumkin bo'ladi. Men Bobur Sattarov, 5 karra O'zbekiston chempioni va xalqaro shaxmat ustasi. Ushbu vaziyat Rubinetti va Partos Charles o'rtasida 1974-yil Argentina va Ruminiya o'rtasidagi jamoaviy bahsda paydo bo'ldi. Va yurish navbati oqlardan. Oqlar hozir to'g'ridan-to'g'ri hujum qilishi uchun F yo'li juda ham kerak hisoblayapti. Lekin to'g'ridan-to'g'ri F5 yursak, unda raqib butun umrlik deyarli E5 katagini qo'liga kiritadi. Va bu E5 va C5 da joylashgan otlar butun o'yin davomida asabimizni tirnab turadi. Mana shu soxta almashinuv g'oyasi bilan biz raqibni ham o'yin tizginidan chiqarib yuboramiz va o'zimizga kerakli bo'lgan narsani olib, raqibni esa o'yin holatida diskomfort hosil qilamiz. Demak do'stlar, ushbu vaziyatda biz qo'llaydigan uslub E5 yurishi bilan boshlanadi. Biz go'yoki piyodani almashishga taklif qilyapmiz. Raqib ha mayli bittadan piyoda almashsak zarari yo'q deb urganidan keyin esa hech narsa bo'lmaganday piyodamiz bilan oldinga boshlaymiz. F5 boyagi holat bilan buning farqi shundaki, endi qoralarda E5 xonasi yo'q. Siz aytishingiz mumkin, E4 yurib, keyin otni E5 ga qo'ysa bo'ladi-ku deb. Lekin farqi shundaki, E4 yurilganidan keyin vaziyat keskin ochilib ketiladi. Biz ko'rib turibmizki, C8 va A8 dagi sipohlar hali hamon o'yinga kirgani yo'q, ya'ni uxlab yotibdi. Bizning oldingi darslarimizda esa agarda raqibingizning sipohlari uxlayotganini sezsangiz, ko'rib qolsangiz, albatta markazni ochib, raqibning shohiga nisbatan hujum qilishni tavsiya qilgandik. Demak, ushbu vaziyatda ham xuddi shu ish prinsipi bo'yicha ish yuritamiz. F5 yurishidan keyin fil G7, farzan F2 va e'tibor bering, F5 yurganimizdan keyin va ayniqsa E piyodasini surib berganimizdan keyin E4 xonasida bitta bo'shliq paydo bo'lyapti. Bu bo'shliq katakka biz o'z sipohlarimizni xohlasak, bu otni xohlasak, bunisini xohlasak, filni joylashtirishimiz mumkin bo'ladi. To'g'ri, siz balkim bitta piyoda berdik-ku deyishingiz mumkin, lekin evaziga olayotgan pozitsion ustunligimiz, ishonavering, keragidan ortiq kompensatsiya, ya'ni siz uchun juda ham manfaatli, foydali bo'ladi. Partiya davomida buni guvoh bo'lishimiz mumkin. B6, ot E4, bittadan ot almashdi, hozir esa F6 xavfi kelmoqda. GF va farzin urdi F5 dan keyin birinchi erishgan natijamizni ko'rishimiz mumkin. F yo'lini egasiga aylandik. Mana bu C2 da ishlamay turgan filimiz hozir dahshatli tarzda eng zo'r diagonalda joylashganini ko'rib turibmiz. Ot F8, farzinimizga hujum, farzin H5, F5, fil G5, farzin E6 va ushbu vaziyatda do'stlar, sizning mustaqil ishlashingiz uchun ajoyib taktik masala. Videoni pauzaga qo'yib topishga harakat qilib ko'ring. Do'stlar, demak,
Agarda siz ushbu vaziyatdagi eng kuchli urushni topgan bo'lsangiz, sizni tabriklayman. Ruh urda F5. Ruhni qurbon qilamiz. Agarda u urlaydigan bo'lsa, partiyada ham urilgan. Ot F6 shoh va endi fil F6 dan keyin biz fil urda F5 yurishini amalga oshirib, raqib bilan almashinuv yuzaga keldi. Bitta ruh fil va piyoda evaziga raqibning farzanini tortib oldik. Va eng yomoni shundaki, mana bu shoh endi bir o'zi deyarli o'zini o'zi himoya qilishiga to'g'ri keladi. Demak do'stlar, soxta almashinuv uslubi qisqacha mana shu holatda bo'ladi. Yana ham mustahkamlash uchun navbatdagi vaziyatga e'tiboringizni qaratamiz. Ushbu vaziyat Sitsiliyancha himoyadan kelib chiqqan. Bizga ma'lumki, ya'ni hozir biz o'rganayotgan soxta almashinuv uslubida odatda E piyodasi surilib taklif qilinadi almashinuvga. Raqib urganidan keyin esa biz F piyodasini oldinga surib, hozirgina surilgan yetor katagiga o'zimizni sipohlarini yoki mana bu kabi, ya'ni B1 H7 diagonalda joylashgan filning ko'zini ochib olishimizga mumkin bo'ladi. Demak, topgan bo'lsangiz E5 yurishi. DE va F5. Piyoda boya aytganimizdek to'g'riga o'tib ketaveradi. Ot F6, F7, shoh H1. Fil C5, ot A4. Ko'rib turibmizki, raqibda ortiqcha piyoda bor, lekin bu hozircha raqibning yutug'ini aytib turgani yo'q. Muhimi, bizning sipohlarimiz maksimal darajada eng kerakli joylarni, pozitsiyalarni egalladi. Kelajakda esa hujum qilish resurslarimiz juda ham yetarli va ko'pchiligingiz yomon ko'radigan o'sha qavat piyodalar raqibda hozir turibdi. Bu piyodalarni asta-sekin biz xuddiki kreditga berganday tortib olamiz. Filda 4, almashinuv va farzini 6. Piyoda tortib olindi va ushbu vaziyatda yana sizga maxsus masala vaziyat. Bu vaziyatda do'stlar taktik qobiliyatingizni sinab ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Videoni pauzaga qo'yib topishga harakat qilib ko'ring. Demak do'stlar, siz katta ehtimol bilan Mikhail Talga o'xshab, ruh F6 yurishini topdingiz. Sababi ruh F6 yurishidan keyin shoh bir o'zi yalang'och holatda qolib ketayotganini ko'rib turibmiz. Fil urda G2, aks holda bu urlaydigan bo'lsa, osongina o'yin tugashi mumkin bo'ladi. Bitta shohning o'zi qolib ketdi. Kelajakda biz bemalol buni ruh fil yordamida mot qilib olishimiz mumkin. Eng kamida doimiy shoh berib durang qilib qo'yamiz agarda qo'rqsak. Fil G2 shoh urildi va ruh F1. Ruh G7 shoh H1. Hozir esa ikkita sipoh evaziga raqibda bitta ruh mavjud, lekin to'g'ridan to'g'ri hujumni oqlar olib bormoqda. Farzin F6, bittaga shoh, bitta shohdan hech kim o'lmaydi. Farzin F3, farzinlar almashilganidan keyin vaziyat texnik taraflama yutuqqa aylandi. O'ylaymanki, bu vaziyatni siz aziz muxlislar yutishingiz oson va tajribangiz yetarli. Yana bir ajoyib vaziyat do'stlar. Ushbu vaziyat Yudasin Leonid va Garri Kasparov o'rtasida bo'lib o'tgan. Garri Kasparovni biz jahon chempioni ekanligini bilamiz va uning partiyalarida juda ham dahshatli kombinatsiyalar uchraganini ko'p guvohi bo'lganmiz. Buni qarangki, bizni o'rganayotgan strategik uslublarimizdan ham Garri Kasparov juda ham ustamanona foydalangan. Xo'sh, qoralar ushbu vaziyatda E5 yurishini kerak. Lekin ot F5 ga kirganidan keyin E5 yurishining kuchi yo'qoladi. Xo'sh, nima qilishimiz kerak? Xuddi shunday to'g'ri topdingiz. Birinchi F5 yuramiz. Raqib EF urganidan keyin ana endi urush o'rniga biz E5 yurishini amalga oshirib, raqibni otini F5 xonasiga kirishini umuman ruxsat bermaymiz. Tasavvur qilib ko'ring, agarda biz birdaniga E5 yursak, ot F5 va mana bu almashinuvlardan keyin bizning filimiz yaqin kelajakda umuman olganda dinozavrlar davridan beri qolib ketgan filga o'xshab qoladi. Shu uchundirki, bu vaziyatda F5 birinchi amalga oshirib urilganidan keyin E5 yurganimizdan keyin bu filimiz jonlanib ketmoqda. Hech ham qo'rqmang do'stlar, shohning o'zi qolib ketdi-ku
juda ham qiynalib qolishi mumkin-ku degan savol tug'ilishi mumkin. Aslini olganda shoh o'zini o'zi yaxshi himoya qila oladi. Muhimi sipohlarning o'ynash aktivligini ta'minlab berish. Demak do'stlar, biz bir nechta misollarni ko'rdik. Ana endi esa sizning e'tiboringizga ajoyib vaziyatni taklif qilaman. Ushbu vaziyatda Oleg Romanishin va Pologoyevskiy Lev o'rtasida bo'lgan bahs. Yurish navbati oqlardan va izohlarda o'z javobingizni yozib qoldiring. Sizning fikringiz biz uchun juda ham ahamiyatga ega.